Azizler, insan bu dünyaya gelirken hamamız Allah Hak Azze ve Celle'ye şükür kılıp Allah'ta birgen rızkıdan bahraman bulup hayat geçiririz. Tamamlanımız, kinemiz, maişetimiz var. Bu insanın ihtiyacı. Her birimiz bana şunun için hayat geçiririz. Ama bana şu yiyişligimiz, içişligimiz, kiyinişligimiz, maişetimiz halol bo'lmoqli lozim azizlar. Halol bo'lishlik kerak. Shuning uchun bugün sizler bilan mana shu halollik, halol kasbning barakasi haqida suhbatlashamiz. Ko'pchilikni nazdida halol va harom tushunchalari shariatga muvofiq bo'lmasdan o'zini tafakkurchi bo'lib qolishligi bu musibat. Juda ham ehtiyot bo'lishlik kerak. O'zicha nimanidir harom va halol deb qo'yishlikda. Ikkalasidan ham ehtiyot bo'lish kerak. Odam alayhissalom bilan momo Havo onamizni Alloh haqqasi va jalla yaratib jannatga qo'yar ekan, jannatda ularga hamma narsani yeyishlikka, iste'mol qilishlikka ijozat berdi. Qur'onda Alloh o'zi marhamat qiladi. Odam va Havo onamizni jannatga kirgizib, unda xohlagan narsasini yeyishlikka amr qiladi, ammo bitta daraxtni mevasidan yeyishlikdan qaytaradi. Bola taqribu hadihi shajara. Mana bu daraxtga yaqinlashmagin. Shu daraxtga yaqinlashsa gunohkor bo'lishligini aytadi. Ya'ni azizlar, o'sha Alloh yema, Alloh qilma degan ish ana o'sha harom ish. Qaytarilgan ish. Odam alayhissalomni qarang, jannatda hamma narsa bor. Hamma narsa bisiyor. Lekin shayton vasvasa qildi. Yema degan narsani yegizdirdi. Natijada odam alayhissalom bilan momo Havo onamiz Alloh yema degan o'sha daraxt mevasini yeb qo'ydilar va bular gunohkor bo'ldi. Nima bo'ldi shu holatda? Ularning avrati ochilib sharmanda bo'lib qoldilar, uyalib qoldilar va keyin avratlarini berkitishlikka daraxt barglaridan, shoxlaridan foydalandilar. Shuning uchun aytadiki, agar inson bu dunyoda harom yesa, haromni o'ziga odat qilib olsa, u dunyoda ham, oxiratda ham sharmanda bo'ladi. Alloh saqlasin. Bu yerda turgan har bir erkak oilamizni boqaman deb, bola chaqamizni ta'minotini qilaman deb o'ylanib, har kuni harakatda yuramiz. Bu tabiiy narsa. Lekin mana shu topilayotgan dunyoni halolligiga e'tibor bermoq kerak. Bir farsiy baytda aytadi-yu, zindagi omad baroyi bandagi, zindagi bebandagi sharmandagi. Ya'ni tirikchilik odamlar uchun kelgan narsa, bu hammaga bor narsa, lekin mana shu tirikchilik bandasizlik bilan bo'lsa bu sharmandalik. Allohning oldida qul ekanligini his qilib, har bir ne'matni berguvchi Alloh rizqimizni belgilab qo'yar ekan, mana shu rizqimizga yarashasini olamiz. Alloh haqqazza va jalla hammamiz rizqimizni o'zi belgilab shu berilgan rizqni olamiz. Agar xohlasa uni harom qilib olsin, xohlasa halol qilib olsin, lekin o'sha belgilangan rizqdan ortig'ini ola olmaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam talabul halal vajibun ala kulli muslimin dedilar. Halolni talab qilish har bir musulmonga vojib dedilar. Halolini izlashimiz kerak. Mo'min musulmon nima qo'liga olib yovurmaydi ekan. U halolligini so'rar ekan, qidirar ekan, halol yo'lidan yeyishlikka harakat qilar ekan. Dunyo topishlikda faqatgina o'sha halolligiga e'tibor berish kerak. Harom deganda hammamiz biladigan haromlar aniq. Cho'chqani go'shtini haromligini bilamiz, aroqni haromligini bilamiz va hokazolarni. Lekin bu yerda o'tirgan bizlar hammamiz uchun eng qadrli non deb topiladigan bo'lsa, mana shu nonni halolligiga hamma bil ittifoq halol deb kelishgan bo'lsa-da, lekin shu non bo'lgan halol narsani ham harom yo'li bilan, o'g'irlik bilan, poraxo'rlik bilan yoki boshqa ish bilan topadigan bo'lsa, bu ham harom bo'lib kiradi odamning ichiga. Halol deganimizda faqatgina Alloh Qur'onda mana bu narsa harom deb qo'yganda o'zi emas, topilajak narsalarni ham
yiyecek üyümüzde toplanıyorken narsan ham azizler halal yol bilen, halallik bilen topşiligimiz gerek. Bana bu narsa en muhumu buladı. Sahabeler bana şunge amel kıgeller. Hazreti Umar radıyallahu anhu halifelik davrları da her günü keçkunun tümde uzunlu hizmetkarlarını yollarına alıp eğlenip yürürkenler. Bir adamlar nime yaptı, nime kıl yaptı, uzunlu tanıtmasından yürürkenler. Bana şimdi yürüp gittiyken de bir kulübede bir ayol bilen bolasının, kızının sohbetindeki kulağları düşüp kaldı. Ayol bola kızıga aytibdi ki kızım ertaga bozorga süt alıp borib sotishimiz kerak, sütni sog'dik. Hozir qorong'ida sen o'sha sütga suvni qo'shib ko'paytirib qo'ygin, ertalab borib sotib kelasan. Kız onajon Hazreti Umar ibn Hattob, ya'ni halifa mana shu ishlardan qaytarib buni uchun jazo bor, bu buning yaxshi emasligini gapirdilar u. Qanday qilib bu ishni qilamiz dedi. Shunda onasi qizim halifa uxlab yotibdi. Qayerdan ko'radi bizni suvga sutga suv qo'shganimizni. Bemalol qo'shib olib bergin deganda qizi yig'lab turib onasiga onajon Halifa Amirul Mu'minin uxlab turgan bo'lsalarda hech qachon uxlamaydigan zot Alloh bizni ko'rib turibdi-ku, Allohdan taqvo qilaylik debdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu buni ko'rib qolib xizmatkoriga o'sha uyni belgilab qo'ygin debdilar-da, belgilatib uyiga kelib ertalab farzandlarini chaqirib kim oila qurmoqchi bo'lsa, men qorong'u zulmatda ham Allohdan qo'rqadigan juftni halol topib qo'ydim. Kim uylanadi deb bir o'g'illari uylanib, mana shu qizdan 5-chi xalifa, adolatli xalifa bo'lgan Umar ibn Abdul Aziz rahmatullohi alayhi dunyoga kelgan ekanlar aslida. Bu nima nishonasi? Bu o'sha halol luqman. Bir yurtda bir qozi bo'lgan ekanlar, u qozi qizini eng halol odamga beraman debdi. Eng haloliga beraman turmushga. Hammaga jar soldiribdi. Halol top beringlar. Shunday halol bo'lsinki, har bir yetgan narsasiga e'tibor bersin. Luqmasi halol bo'lsin. Bu yoqqa chopgan jarchilar kelib, oxiri bir xizmatchilaridan biri qozi domlaga, qozi janoblari, atrofda siz aytgan ta'rifga tushadigan kuyov topolmadik. Ama sizni o'zingizni xizmatingizni qilib turgan xizmatkoringizdagi taqvoli halol yigit yo'q ekan, xohlasangiz debdilar. Qozi u yigitni chaqirib, seni xizmatdan, qullikdan ozod qilaman, ama meni qizimga uylangin. Qizlarga uylab qo'yibdilar. Oradan bir necha kun o'tib, qiz onasiga shikoyat qildi. Meni bir xizmatkorga turmushga berdinglar, quliga berdinglar, rozi bo'ldim. Lekin menda nima ayib ki bir necha kundan beri kuyovim meni hijronga qo'yadilar. Men bilan yotmaydilar, boshqa xonada, men boshqa xonada. Nima ayibim bor men deb yig'labdi. Bu xabar qozi janoblariga kelganda juda g'azablanib kuyovlarini chaqirib, nima qilganingiz bu? Men sizga qizimni berdim. Nega bunday qilasiz desa, hayron bo'lib kuyovlari, otajon, menga qizingizni berishlikdan maqsadingiz nima edi? Sizni taqvoli Allohdan qo'rqadigan halol luqma yeydigan odam deb o'yladim. Desa, yigit so'rabdi qozidan, "Mani halolligimni, luqmani sizga nima aloqasi bor? Agar sen halol yesang, sendan yaxshi zurriyot dunyoga keladi deb umid qilaman." Mana hozir Umar ibn Abdulazizga o'xshab deganlarida u yigit, "Ha barakalla. Men ham shu maqsaddaman. Kechirasiz-u, sizga odamlar har xil narsani olib kelib berib qo'ygan narsani yeb uyingizga olib kelib bolangizni boqib qo'ygansiz. Men 40 kun peshona teri bilan bolangizni boqaman, birgalashib roza tutamiz. Ana bundan keyin biz birga bo'lsak, siz aytgan zurriyot dunyoga keladi." Haqiqatda tarixchilar aytadi, bulardan kelgusi juda ko'p qorilar, olimlar dunyoga kelgan ekan. Demak, yetgan taomimiz bolamizga ta'sir qilar ekan azizlar. Nima uchun bola otaga bemalol gap qaytaryapti? Nima uchun bola bemalol onani behurmat qilyapti? Jonini berib katta qildi. Aytib shikoyat qilib qolamiz. Bu qanday degan gap? Mana shu bolamni boqaman deb men ni ko'ylarga tushmadim, ni ko'chalariga kirmadim. Lekin o'sha bolani boqishlikda harom aralashtirib qo'yilgan bo'lsa, buni oqibati da bu. Shuning uchun avlodni, kelajakni taqvoli bo'lishligi, ularni kelajakda yaxshi inson bo'lishligi ularga yegizilayotgan taomlarni halolligiga e'tibor qaratish bilan bo'lar ekan aslida.
Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Kur'an'daki ayetlerden keltirip, ey peygamberler, pak taomlardan tanovul qilingiz ve ezgu iş qiling, albatta men qilayotgan ishlaringizni biluvchidirman degan oyatni Rasulimiz hujjat qilib keltirdilar. Va mana shu joyda yana boshqa oyatni, ey iymon keltirganlar, sizga biz rizq qilib bergan pokiza narsalardan yenglar deb oyatni misol keltirdilarda, orqasidan bir gap aytdilar. Bir kishini misol keltirdilar Peygamberimiz sollallohu alayhi vasallam. Aytdilar ki, ar-rajul yutqilu safar, bir kişi ki shunday uzoq safarga chiqib keladi. Bu yerda boshqa bir hadisda hojiga borgan odamni misol keltirgan. Sochlari to'zigan, shunaqa bir qiyin ahvolda uzoq yo'l bosib boradida qo'lini osmonga ko'tarib, ya Rob deb Robbiga munojaat qiladi, murojaat qiladi, duo qiladi. Vaholanki Peygamberimiz aleyhisselam aytibdilar, u Rabbim, Rabbim, Rabbim deyip Allah'a dua kıladı. Vahalenki yegeni haram, içgeni haram, kiygeni haram, haram bilen azıklengen, kendi kılıp onun duası kabul olsun dediler. Min dot degen bilen onun lukması çatır. Kiygeni, yegeni, libası, hamması bu şey haram üstüge kurulgen bolsa, kendi kılıp bu narsanı dua kabul bo'lishini umid qiladi dedilar. Shuning uchun azizlar, bu o'ta muhim masala bo'lganligi uchun biz bu narsani yana ta'kidlab o'tyapmiz. Albatta, yana bir narsani aytib qo'yishimiz kerakki, azizlar, o'zimizcha mana bu halol, mana bu harom deb fatvo bermaylik. Hozir internetlarda ko'rsangiz, falon-falon narsalar harom deb fatvo berib yuboryapti. Bir odam mehnat qilib, masalan, oziq-ovqat mahsulotini chiqaryapti, bismillah, halollik bilan qiynalib qilsa, u odamni mehnatini bir kunda haromga chiqarib, shubha qilib, hammaga unaqa fatvo bermaslik kerak. Halolni harom deb qo'yishlik, haromni halol deb qo'yish kabi gunoh bo'ladi. Bilmasa bilmadim deyish kerak. Bilmasa bilmadim deb javob berishlik kerak azizlar. Ammo lekin o'zicha hukm chiqarib, mana bu halol, mana bu harom deb aytishlikdan saqlanish kerak. Hozirgi kunda hammamiz aralashib, bunday qilma deydigan illatlardan bittasi savdoda birovning haqqidan qo'rqmaslik bo'lib qoldi. Hamma aralashadigan ish bo'lib qoldi. Allohdan qo'rq, birovning haqqidan qo'rq, chunki namoz o'qib, roza tutib, hajga borib ham, ibodatni qilib ham birovning haqqidan qo'rqmay yurishlik bu og'ir gunoh. Tarozidan urib qolishlik. Tarozidan urib qolganini ko'rib ham indamasligimiz yaxshi emas. Aytish kerak, chunki kim bo'lsa ham savdo qilayotgan bo'lsa, o'lchovdan urib qoldimi, u mutaffifin bo'lib qoladi. Vaylul lil mutaffifin. Unga vayl bo'ladi. Tarozidan urib qolishlikni qaytarishimiz kerak. Birovning haqqidan qo'rqishligimiz kerak azizlar. Inson bu dunyoda o'zini kasbi qo'li bilan tirishlik qilishlikka buyuriladi. Biror bir kishiga ta'makir bo'lib qolishlikdan qaytaradi. Bilasizlarki, qadimda o'tgan hamma payg'ambarlar qaysidir bir hunarni egallaganlar. Qaysidir bir hunarni egallaganlar. Nuh alayhissalom mana kema soz bo'lganlar. Yana boshqa payg'ambarlar to'g'risida hammasi har xil xizmatlarni qilganligini aytadi. Kimisi temirchi bo'lgan, kimisi dehqon bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam yoshliklarida qavmini qo'yini boqib berardilar. Keyin tijorat bilan shug'ullandilar. Uzot ham o'sha tajbir qildilar, lekin payg'ambarimiz alayhissalom hech qachon azizlar ta'magir bo'lib birovni qo'liga qarab umid qilib o'tirmaganlar. Hattoki mana qarang, o'sha voqeani o'qisam mana yuragim titrab ketadi-da azizlar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam olamdan o'tdilar. Uzotga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Sahobalar hammalari o'zi bilan o'zi bo'lib qoldi, yig'lagan, dod degan. Rasulullohdan ayrilish musibatida turuvdi. Bir yahudiy chiqdi. Ularni oldiga chiqib aytdiki, sizlarni hozir yo'qotgan zotinglar, ya'ni payg'ambaringlar Muhammad alayhisolatu vasallam olamdan o'tishlaridan bir necha kun avval oilasini ta'minlash uchun o'zlarini jangga kiyadigan sovutlarini manga garovga qo'yib evaziga arpa oluvdilar, deyodi sahobalar dod deb yig'lavorishdilar. Qarang, hech kimga bildirmasdan oilasini ta'minoti uchun kiyimlarini garovga qo'yib, sen manga arpa berib turging, pul topganimda beraman, hali kiyimimni berasan deb garovga qo'yib chiqqan ekanlar.
Sahabeler yığladılar ki endi menge minglab koydu nima kerak bor dedi. Resulüm avukatını yiyişlik üçün kiyimlerini garoga koygan bolsalar o men şunca dünyada endi nima qilaman deb dod degan sahabeler bo'ldi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'da bir ağız geplerine azizler hemen arsa müyasır bulardı. Hatta sahabelerini koyayım. Cebrail emin aleyhisselam farışta gelip buyurun ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem altın kanını sizce açıp vereyli degenler. Tağlarını altın vereyli degenler. Yüzü o girdiler Peygamberimiz aleyhisselam dünya atapa degen uzatmasıdırlar. Lekin şimdi beraber de hareket kıldılar uzlar. Bağırıca Peygamber bula turup azizler, Peygamber bula turup taminatını, ailesini uzları hareket kılıp bana geroge narsasını koyup oyana gelirler. Bu biz üçüncüde katta talim. Biz ham ailemizini bakışlık için tesbih kemal kılıçlıkımız. Kulumuzdan kelgenice hareket kılıçlıkımız gerek. Bana bu her birimizde, her bir mumun Müslümandı vazifesi. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itadılar ki amelur racili biyedihi ve kulli bey'in mebrur. En yakşı kesip bu kişilerini öz kolu bilen kıladığını ve yakşı savda dediler. Kesiplerini en yakşı öz kolu bilen kıladığını ve yakşı savda bilen şugullanışlık bana şu en yakşısı. Bunun bilen ailesini bakadı, ola çakasını bakadı, mihnetke layakatli bugün adam tamagir bulmasligi, kuludan kilgenci hareket kılıçligi ve ailesini bana şu mihneti bilen bakıp katta kılıçligi lazım buladı.